Undan oldin go'shtli yotgandim, bo'lmadi keyin. Og'iz. Знаешь? Очень kattaroq. Katta ochaverasiz. Yaxshi. Og'rig'i yo'q, a? Yopamiz ham. Ochamiz. Yaxshi. Yopamiz ham. Yaxshi, bosh og'riqlar bo'ladimi, yo'qmi? Bo'ladi. Tez-tezmi yoki Ya'ni ko'p ishlayversam, da. Bunaqani bo'lib turadi, anu sal kattaroq ochaversam. Bo'yin bilan, umurtqa bilan qo'shilib og'riq bo'ladimi? Yo'q, yo'q, mashtim og'rib qoladi. Bir xilda mana simillab mashtim og'rib qoladi. Ishda ko'p gapirasizmi? Yo'q, ishda gapirmayman, faqat kompyuterda o'tiraman. O'shani sal kattaroq ochaveraman, narsa yotganimda ham, masalan, bu narsa tishlayotganimda ham sal kattaroq narsa so'rsam, mana qirsillaveradi. Tushunarli. Tomonlaringizda og'riqlar yo'qmi? Hozircha yo'q. Ochib yopinchi katta. Yopamiz. Ha, juda qilinmayapti. Ha. Yopamiz. Yaxshi. Ochingchi. Qancha bo'ldi qo'yganimizga splint? Ko'p emas, 3 haftachami bo'ldi. Ochingchi. Yopamiz. Yaxshi. Oldingisida taqillayotgandi. Ha, qirsillab keyin tushib olardi to'g'rilaganda. Bo'ldi.